Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Bugun ta'bir qiladigan tushimiz chayon haqida bo'ladi. Tushda chayonni ko'rishlik nimalarga ishora bo'ladi? Ta'birchilarning aytishicha, tushdagi chayon zaif dushmanga ishora bo'ladi. Odamlarni ranjitadi va do'st bilan dushman uning oldida barobar bo'ladi. Tushida chayon chaqib olganini ko'rsa, dushman unga qattiq gapirishi va uning ko'nglini og'ritishiga ishora bo'ladi. Tushida chayonni o'ldirganini ko'rsa, dushman uning ustidan g'alaba qozonishiga ishora bo'ladi. Chayonni o'ldirgach, u yana qayta tirilganini va yana unga hujum qilganini ko'rsa, dushmanini yengishiga va dushman yana unga qasd qilishiga ishora bo'ladi. Tushida qo'lida chayon turganini ko'rsa, odamlarning dilini og'rituvchi bo'lishiga, odamlarni orqasidan yomon gaplarni gapirishi, odamlarni bir-biriga qarshi gichgichlashiga va fitna qo'zg'atishiga ishora bo'ladi. Agar chayonni tanovul qilishiga kelsak, ya'ni suvda pishirilgan yoki qovurilgan chayonni yeganini ko'rsa, uning miqdoricha mol topishiga ishora bo'ladi. Tushida chayonni xomligicha yeb yuborganini ko'rsa, biror bir dushmanini yoki biror bir kimsani uyiga olib kelishi, u bilan suhbatdosh bo'lishiga dalil bo'ladi. Tushida chayon kiyimi ichida ekanligini ko'rsa, yuqoridagi ta'birlarga ega bo'ladi. Yana bir boshqa ta'birchilarning aytishicha, tushida chayondan qo'rqqanini va chayon uni chaqib olganini ko'rsa, dushmandan zarar topishiga dalil bo'ladi. Tushida o'z ichki kiyimi ichida chayon borligini ko'rsa, dushmani uning xotini va ahli ayoli bilan buzuqchilik qilishiga dalil bo'ladi. Jafar Sodiqning aytishicha, tushdagi chayon 3 narsani bildiradi. Dushmanni, hasadchini, chaqimchini bildiradi. Hammaga rahmat. Video qolmasa like bosib qo'ying, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agar sizni ko'rgan tushingiz ushbu ta'birlarga to'g'ri kelmasa, Telegram botimiz bor. Ushbu botga yozishingiz mumkin. Tezda javob berishga harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.